Nechi pul qildingiz, aka? 13 million. Cho'g'i. Yo'q, 13 milliondan, ne? Да. Ha, 3 13 million bo'lsa, olib ketaveraman o'zim. 13 milliondan, hurmatli aka ukalar, mana shu uchta ko'rib turgan novvoychalaring baho bo'lyapti. Savdosi qizib ketdi mana. Assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar, assalomu alaykum, hurmatli Oqtepa o'z kanali obunachilari. Bugun biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa chorva bozoridagi yosh novvoychalar narxi bilan tanishtiramiz. Bugun 2026 yilning 25 iyun sanasiga, do'stlar, payshanba. Barchalaringga payshanba kunlaring, payshanba tongilaring muborak va qutlug' barakali kelsin. Hurmatli aka ukalar, qo'limizdan kelganicha yosh novvoychalar narxi bilan tanishtiramiz. Sizlardan поддержка uchun layk va подписка tugmalarini bossalaring, biz kiritgan videolarni muntazam ravishda birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Bularga hozir kelamiz. Mana bu joyda savdosi qizigan holat bo'lib qoldi. Bezillab bor. Ey hoji, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Tuzukmisizlar? Nechi pul qilyapsiz? 20, 12 million 700 ming. Beryapsiz? Yo'q, olmoqchiman. Olmoqchi, beryapsizda endi pul. Mana do'stlar, to'g'ri kelmayapti baqa. Chicha bor deyapti. Yaxshi narx bo'pti ama. Do'stlar, 12 million 700 mingga barakasi bo'layotgan novvoycha. Olmadim. Olmadim joyim. Olmadim, berasiz. 700 ming. Ana shu hoji akamni gapini oldim. Ol uka deyinchi, 50 so'm 100 so'm qoldi. Bering. Yaxshi narx bo'ldi. Bilan bo'lsin. O'sha olyapti. O'sha turib oladi hozir bo'ldi. Bor bering. Bering. Bormi? Hech kim aytmagan oxirgi. 100 ming so'm qo'shib qo'ydim ben. Baxtir aka aytgandim yo'q. Qaysi bo'lyapti? Berasizmi? Bering. Mana gapim Boshda hozir ekan. qaratib bor deng, o'sha so'kiga tushib qolsin, o'sha bor aka. Bo'ldi, oldim. 200 ming o'tib beradi. Mana shu bola gapini oldim. 12 million 800 oldi. Oling. G'ulomjon, bering. G'ulomjon, bering, bering. Bor yo'q, Ha, qo'ying. 200 ming, 200 ming o'tib beradi. G'ulomjon, 50 ming so'm yo'q. Bering. Yo'q, yo'q, yo'q. Men endi anavi jiyanim edi. To'g'ri. Boqadigan odam edi. Aka, olmaysizmi? Ha, mayli unda aka. Oling. Mayli, olmasangiz qo'yavering. Mayli. Men просто mana bola Olyapti aka. 50 ming ishlaga qilmay oling. Arra qilamiz. Rozimisiz? Men bu jiyanim. O'sha jiyaningizni gap. Bir barakasini Instagramga qo'ydik. Mana 12 million 800 mingga xullas baraka bo'ldi. Olganga, sotganga baraka bersin. Qizlar seri ketdi G'ulomjonga, hojiga baraka bersin. Gap yo'q. Biz qaytdik. Shu novvoychalarni oldiga. Ko'chatlarni qayerdan olib keldingiz, Ulug'bek aka? Bog'dan tushdimi? Bag'doddan emas lekin. Ha, o'zimizni местный shekilli bular. Nechi puldan narx bo'ldi, nechi pul deyapsiz aka bularni? Bugun 32 baho aytyapman, kami bor. 32 million kami bor. Bozor baho qilgan yo'q. Yo'q. Endi novvoychalarni bo'yi shu 80-90 atrofi, ya yosh. Sutemgidan aka o't yeyotgan ekan bular. Ha, bog'da o't yeb yurgan. O't yeb yurgan, erasini emib tayda yurgan novvoychalar. Kimga qiziq bo'lsa, aytilgan narxlar muhim emas. Akaga aloqaga chiqib, o'zingizda bo'ladi. Nomer bering. 91lik kodi bilan 676 676 va zo'r debdi. 96 34. Nechi? 96 34. 96 34 telefon raqamiga bog'lanib aloqaga chiqasizlar. Shunaqa novvoychalar oqtarib yurgan aka ukalar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ketdik endi. Novvoychalarni partiyasini ko'rsatamiz. Beringlar 14dan. Tuzimisiz? Nechi puldan narxlar bular? Bularni 15dan deyapmiz. Kami bor. Kami bor. Nechi pul bu? 15 milliondan ikkalasi. Bularchi? Bular 14 dan. 14 million, 15 millionda atrofida novvoychalar. Mol ko'tarilib ketdi, mol ko'tarilib ketdi. Dedik, yo'q, dedik. O'sha 14, 15 million, 17 millionga nimani qatib qoldi, miyalar ham, ko'zlar ham qatib qoldi. O'rganib qoldi. Ha? Hali topish ham oson bo'lib qoldi. Ha, mol olish ham tez bo'lyapti. Hurmatli aka-ukalar, shu ko'rib turgan novvoychalarning xullas 14 milliondan 15 milliongacha kami bor, ha? Telefon nomer bering. 94lik 94lik 750 750 0092. 0092 telefon raqamiga bog'laninglar. Oyoq qo'li joyida, bo'ylari 1 plus minus atrofida. Sizniki ekan, necha puldan bular? 16,5 15 milliondan ketdimi bitta joyga? Qo'yi qo'yi suyug'i. Buxorodan obunachilarimizga. Qo'yganlar sotdim. Ketdimi? Qayga ketdi? Telefon nima qilishdi o'zlari ham. Aka arzon qo'ydingiz. Yaxshi qo'ydingiz. Ana shunaqa qo'yish kerak o'zi. Xullas, 16,5 milliondan kami bor bo'ydor novvoychalar. Do'stlar, kimga qiziq bo'lsa, aka-ukalar, oyoq qo'li joyida, yeb ichishlari joyida, xudo xolasa kasalliklari Sobir ham pres toshimasdan mana yoqda yuribdi. Ha, Sobir? Ha? Dampa movo. Telefon nomer bering. 91lik 123 19 19 telefon raqamiga bog'laninglar. Bo'ylari 1 5 10 plus atrofi, xudo xolasa. Chiroyli narsalar. Mana kimdir shunaqa targ'inlarga qiziqadi. Olib aloqaga chiqib telefonga bemalol olishlari mumkin. Assalomu alaykum. Tuzimiz aka. Sizga necha puldan necha? Mana qo'ringiz necha pul kichingiz? Qorani 12,5 qilishyapti. Bermadingiz. Qo'shilsa berasiz. Qo'shilsa beramiz. 12,5 ham berib yuboravering aka. To'g'ri kelmaydi. Qiynalasiz. Qiynalibman. Bularchi? Bu 12,5. 12,5. Buchi? Mana bular mana shuni atrofida ular ham. Telefon nomer bering aka. 94lik kodi bilan 802 0033 telefon raqamiga bog'lanib aloqaga chiqasizlar. Akaga xudo xolasa yaxshi qilib dastavka xizmatlarini qilib olib borishib beradi inshaalloh. Aka, bozoringizni bersin, biz davom etamiz. Azbek aka qaysi ketdi? O'zimizga Ulug'bek aka 13 ga berdim buni. Berdingizmi 13 ga? Zo'r bo'pti. Aka qulluq bo'lsin. Hurmatli aka ukalar, 13 millionga sotilgan xonajinimiz. Yaxshi mol ekan. Ulug'bek oldingmi endi? Baraka bersin. Qola hammasi. Mana shundan bormi aka yana? Ko'rsatamiz. Bozorlarni bersin, baraka bo'lsin, iloyim. Biz ketdik. Novvoschalar, novvoschalar, xonazinlar. Necha puldan bular? O'yta sotilibdi 13 millionga. Shuni atrofidan bular ham 13 milliondan qo'shilsa beraman. Qo'shilsa beriladi. Nomer bering. 94lik 94lik 736 736 72 78 72 78 telefon raqamiga bog'lansalar, xullas ola-qora xonazillar kimga zarur bo'lsa aloqaga chiqilaveradi. Bundan ham kichkinalari bor, ha? 10 millionliklar. 10, ha? Bu tarafda. Necha pul bo'ldi bu? 15,5 dan chiqsa baland. Zo'r. Barakasini bersin. O'sha nomerga aloqaga chiqsalaring mana. Bu maydalar ham. Bu maydalar. Necha puldan necha pulgacha aka bular? 10 milliondan o'tib beramiz. 10 milliondan kami bor, xudo xolasa. Mana hurmatli aka-ukalar, kimga qiziq bo'lsa, xullas xonajida turidan shularga telefon qilinglar, aytilgan raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bor. Mana hammasi og'zida zvashkasi bor, chaynalyapti. Bozorlarni bersin. Bo'ylari shu 80-91 plyus minus atrofi. Yo'q, mana ular 1 plyuslar. 1 baland. Bozoringiz bersin aka. Nechi pul qo'ysiz Dilshod aka? 22 million so'm. Hosil ber. 22 millionga berilmay ekan. Yo'q, sen ayting. Ko'chatimiz. Men sotarsan paxtaga. Ha, bo'pti, teyasi sotsa menga 500 ming ber, sen sotib ol berasiz. Novvoslik go'zali. Haqqingiz borda sotishda. Nimaga? Biz davom etamiz. Tortinchi nechi puldan bular endi? 17,5 milliondan kami bor. Aka ukalar, tomoshabinlar 17,5 milliondan kami bor novvoschalar. Kimga qiziq bo'lsa. Yeb ichishlari joyida aka. Do'stlar, bo'ylari 1 plyus minus atrofi. Qadrli aka ukalar, telefon nomer bering aka. Telefon nomer bering. 91 158 08 37 telefon raqamiga bog'lanib aloqaga chiqasizlar. Kimga qiziq bo'lsa shunaqa novvoschalar bemalol xarid qilishlari mumkin. Dastavka xizmatlari bor, xudo xohlasa aka. Biz davom etamiz. 4 million 200 ming. Bermadingiz. Bermadi. Savdoga. 14 million 200 mingga. Ikkosi ham sizdanmi? Ha. Mana do'stlar. Xullas, u bu deymiz-u, boquvgacha jicha kam tayyor, a? Ha, tayyor. Misol bersa bo'laveradi. Sekin aralashtirib, kunjara bilan kelib pedallashtirib bersangiz bo'laveradi. Ja o'sib, halidaqa bo'lmaydi-yu, shu so'yganingiz, go'shingiz shu 250 kilo, 200 kilolik bo'laveradi, xudo xolasa, shu novvoschalar. Do'stlar, ko'rishlari mumkin. Hamda nima deydi, boqish jarayonida ham o'sadi. Oq tumshuqlar. Bu necha pulga bordi? 15 million 700 ga bermadingiz. Qo'shilsa berasiz. Bu 14 ga berilmadi. Oq necha pulga berilmadi? 14,5 millionga berilmadi. Qo'shilsa beriladi. Bobo, qalaysiz? Mana. Telefon nomer bering. 94 262 53 42 telefon raqamiga bog'lansalaring. Adashmasam bular ham sizlardan, ha? İşte 4 o'zi ham sizlardan. Necha puldan bo'lyapti? Hali 13liklar, ha, bular? 13 dan qilishyapti. Uchtasini bitta joyga. Ha. Bularga nomer bering, qori. 91 130 130 71 90. 71 90 telefon raqamiga bog'lansalaring. Qana mol hisob. Aloqaga chiqaverasizlar ukamga. Mayli, bozorlarni bersin, biz davom etamiz. Kami bormi? Ona, ota o'zlaringdanmi? Qanaqa? Zoti. Sigiringiz zoti qanaqa? Rossiyskiy. O'zimiz cho'rni pestiralar. Rossiyskiy sementalga qo'yilgan gibrid variant. Hurmatli aka ukalar. Mamirjon necha pul oldi bu? Bu parodanmi? Tuyog'ini oling, bitta tuyog'ini oling, Istakanmi mana shu? Berish olsa. Hurmatli aka ukalar, 15,5 millionga o'tib beradi. 15 millionga dastavka qilib beraman. Bular necha puldan mana ular uchosi? Ularda aka 18 milliondan kami bor, mayli. 18 milliondan kami bor. Novvosa. Gibrid aka. Sementalga Mickey Mouse aralashgan. Xullas shu holat aka. Ya bizga 18 million kami bor. 18 million kami bor. Xullas eng arzoni mashinasi aka. Mashinasi qarang, ikkita chiroyli yo'qoli, mashinasi savdo bo'lyapti. 13 million. Bermadingiz. Bermayapman. Qo'shilsa beriladi. Ha, beraman. Nomer bering shu joyiga. 91lik. 91lik 326 326 85 99. 85 Bitta undan 99. zo'ri ham bor aka. Telefon raqamiga bog'lanib aloqaga chiqasizlar. Yoqtirsangiz bunisini ko'rsin. Hamma yo'g'i joyida. Necha pul bu? Bunisi ham 18 million mayli. Judayam zo'r holatda xullas. Aka ukalar, shunaqasidan olib boqmoqchimisiz? Bemalol akaga aloqaga chiqib, Xarid qilaverasizlar. Hamma yo'g'i joyida. Uyda sinovlar bo'lgan, xudo xolasa, bobo. Bu Jersey порода. Oh. Nomer bering. 91 326 85 99. Telefon raqamiga bog'laninglar, aloqaga chiqinglar. Ukamiz sotadi. Bozoringizni bersin. Boqma novvoz so'ragan aka-ukalar diqqatiga mana. Do'stlar, olasiz, sirrazi boshlaysiz. Bog'lab olib. Necha puldan narxlari bulardi? Ha, qori, necha puldan? 24dan deyapti. 24 dan kami bor. Savdo bo'lgan yo'q. 24 milliondan kami bor ekan. Novvoslarda bo'yi bemalol 1.10, 15, 20 ga ham totaveradi orqalari. Do'stlar, ko'ryapsizlar. Kiloga tushmaydi. Telefon nomer bering. 91 677 91 677 73 72. 73 72 telefon raqamiga bog'lansa, xullas qanaqasi zarur bo'lsa qilib beraverasizlar. Juda ham zo'r. Yeb ichishlari joyida. Aka ukalar, novvoslar joyida. Ko'rishlaylik. Bozorlarni bersin. Biz davom etamiz. Necha pulga bordi oq tumshuq? Bermadingiz. 18,5 millionga berilmayotgan holat. Nomer bering. Nomer bering. Sotib yuborasizmi? Dehqonchilik deng. Gap yo'q. 18,5 million. Necha pul oldi bu? Assalomu alaykum. Oldingizmi, sotdingizmi? Oldim, qo'shnimdan oldim. Ha, qo'shindan 22 million 500 ga oldingiz. 23 ga beraverasiz. Albatta. Nomer bering. 90 94 853 853 30 66. 30 66 telefon raqamiga bog'laninglar. Mashinani olib qo'ying aka. Tepani moli. Dastavkasi ichida ekan, olib borib beradi. Egasini ham olib qo'ying. Aka, Mana. keling. Molingizni oldim a? Foyda qilaymi? Pulini yaxshilikka ishlating. Mana shu qo'y aka. Yeb ichishga qanaqa kafolat? Ha, yeb, ha, javoblik uchun bu. Nima topay molingizdan? Oh, 25 millionga soting. Gap yo'q. Ol nuqtasi. Zo'r. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Haqiqatda 22,5 millionga baraka bo'ldi. Qo'yib qo'ying, Oqtepani o'zini moli. Bo'ldi. Hurmatli aka ukalar, bozorlar shunaqa, mana bozorlarga ham xudo xolasa yaqinlashib chiqib oldik. Xudo xolasa kuzatib borasizlar. Qo'limizdan kelganicha narx-navolar bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta kanalimizda qo'yinglar. Xudo xolasa sizlar uchun xizmatdamiz. Albatta shunchalik qimmatli vaqtlarni ayamang. Ko'ryapsizlar, barchalarni Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi narsa ekan lekin.